Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Andijon Qo'rg'ontepadagi qoplangan siloslarimiz. Qoplanish jarayonlari mana. Sasayat qopni holatida. Holatlari o'ta go'zal holatda. Donini ham ko'rsatib qo'ying. Xudo xohlasa, Nabijon obunachilaringizga ko'rsataverasiz. O'tayam donni qopdek holatli donlar mana. Xo'rozlarni ham ko'rsatib o'tib keting. Xudo xohlasa 24 qilib tortyapmiz. Chiroyli qilib mana. Jasurbek mana shu yerda. Jasurbek xizmatda mana. O'ta go'zal holatda. Muhammad Beyor mana. Jasurbek, bu obunachilarimizga silos holatlarini bir ko'rsatsang. Holatlari juda udar. Bu silosni donni qaranglar endi. Mollar buqa bo'lib ketadi buni yeb. Jasurbek bunga Qo'pon kim? Xo'p bo'ladi. O'tayam. Xo'p bo'ladi. O'tayam Har donni. tarafidan ko'rsatay aka. Mana. Olgan saringiz donni qarang chiqishini. Uni qarang. O'tayam.